Assalomu alaykum hanımlar. Bugün dersimiz yuqori energiyalik torta. Bu tortimiz ketadigan materiallar bo'lsa 6 dona tuxum, 500 gram siyrak may, 500 gram şeker. Mavu meyve salati, meyve salatin 25 gram, yani mayonez. Mayonezin 25 gram meyve salat, xushpurak, yani vanilyadan 5 gram. Mavu karbonat sodadan 5 gram soda. Un 400 gramdan 500 gram atrofida unni tozalab tayyor qildik. Undan keyin buni bezash uchun ketadigan materiallar bo'lsa, yog', 150 gram yog' mag'zi, 350 gram o'zimiz uyda eritib olgan irisa. Undan keyin qor shokolad. Qor shokoladni hori eritib yazsaq bo'ldi yoki buningda tayyor shokolad bo'lsa, tez yaxshi chiqadi. Xonimlar, bezash uchun ketadigan materiallar. Mush materiallar ketadi. Endi buni ishlash bosqichi o'tamiz. Biz oldidan tuxumniki serig'ini quruq va pokiz bir qachiga, serig'ini bir qachiga, eqini bir qachiga ayirib oldik. Buni ayirib olgandan keyin tayyor qilgan 500 gram shekerimizniki yarmini mushu to'kimiz tuxumning eqiga. Yarmini to'kdik. Endi buni ko'ptirib rishal holatgacha oppoq rishal holatgacha ko'ptirib olamiz. Mana hanımlar 15 minut köptergendan keyin bu tuxumning eqi bilan mavu shika mushundoq holatga keldi. Rishal holatga keldi. Biz endi buni elib dum ko'mtasakmi? Bu mana dum ko'mtasakmi? Bu to'kilmaydi hanımlar, mana shu dum ko'mtasim to'kilmaylik darajada ko'pgandan keyin bo'ldi qilamiz. Endi buni to'nglatquning muzey saqlash bo'limchasiga qo'yib qo'yamiz. Endi ikkinchi qadamda mavu oldidan tuxumning serig'iga qap qolgan 250 gram shekerimizni to'kib, buni yaxshi ko'ptirib olamiz. Endi tuxumning serig'i bilan sheker ko'pib mushuna holatga kelganda buningga ozroq vanilyaniki yarmini qo'yamiz. 2 gram atrofida vanilyan qo'yib, buni qaytadan ko'ptiramiz. Endi bu aralashmaga mavu 5 gram soda bilan 25 gram mayonez. Mana buni to'kib oldik. Mana hanımlar, bunu köptirib mushuna holatga kelganda mayonez bilan sodani, karbonatni to'kib aralashtirib mushuna holatga kelganda endi biz buningki köptirish uchun xamir yo'g'irgan ushga almashtiryaptik. Endi xamir yo'g'irgan ushda endi buningga 250 gram sarmayni to'kib aralashtiramiz. Mana 500 gram sarmayimizni o'ttirdan kesib, ikkiga bo'ldik. Endi buningki 250 gramni Abayq aralashma to'kib xamir yo'g'irib olamiz. Mana qizlar, bu sarmayimiz uy haroratida erigan sarmaya. Endi buni biz qaytadan mush xamir yo'g'irgan asbobimiz bilan ko'ptirishga boshlaymiz. Ana bu aralashma shunaq ko'pib mushkil holatga kelganda biz abaytin tozalab tayyor qilib olgan 400 gramdan 500 gram atrofida undilik oshini yarmini to'kib aralashtiramiz. Mana bu unning yarmini to'kib oldik. Endi buni xamir yo'g'irishga boshlaymiz. Buni yo'g'irib mushuna holatga kelganda qolgan unni qo'shib bilan oz-ozdan qo'yib turib yo'g'iramiz. Balkim 400 gramdan 450 gram atrofida un ketishi mumkin, balkim 500 gram un ketishi mumkin. Shuning uchun oz-ozdan qo'shib bilan qo'yib turib xamirimizni yo'g'irib,
qo'lga chaplashmag'idek yumshoq bir xamir holat aka olmasa, xonimlar, bir xilcha quyib atmaymiz, qattiq xamir qazib bo'lmaydi bu. Mana xonimlar, xamirimiz tayyor bo'ldi. Bu shunchalik yumshoq, qo'lga chaplashmag'idek chiqib yumshoq bir xamir bo'ldi. 500 gram unimiz hammasini ishlatdik. Ammo qo'limizda yo'g'olgan xamir bilan mashinada yo'g'olgan xamir o'xshamaydi ekan xonimlar. Qo'lda yo'g'olganda 400 gram bilan 450 gram atrofi un ketgan bilan mashinada ko'p turib yo'g'olsak 500 gram un ketar ekan. Bu xamirimizni biz 3 parchaga bo'lib, lisimizga tekshi rastlab olamiz. Mana xonimlar, biz yong'imizni mushundaq ushaq to'g'rab olg'achang, bu xamirimizni to'nglatquning muzlik saqlash bo'limchisida 5 minut turg'izib qo'ydik. Texim qo'l yopishmaydigan yoqimli xamir bo'ldi. Endi biz bu xamirimizni 3 parcha bo'lib oldik, xonimlar. 3 parcha bo'lib olgandan keyin lisimizga may qog'oz silib, buni şu lisning cho'nglig'ida yeytib 1 cm qiliqda xamir yeytib tayyor qilib olamiz. Qo'limizni besib turib yeytib olamiz buni. Endi bir qo'llab olgan boshqa men yeytib bo'lgandik altın ko'kizay. Mana xonimlar, bu xamirni 2 dona may qog'ozning orasiga elib turib, ustidan şu sikileklarimizin yardımıyla yiyip şundaq tayyor qildik. Endi buni besib chiqarsak ham bo'ladi, lekin manada qilsak ham oson ham qulay bo'ladi ekan. Endi buni biz ko'tarib lisimizga solamiz. Endi tayyor qilgan risholimizdan ki 3 dan bir qismini buning solamiz. Mana qizlar, birinchi qadamda biz tayyor qilgan tuxum qolish ekan ko'p turib olgan to'qorish holatga kelib. Oshini 3 ga bo'lib turib, bir parchasini buning soldik. Endi buni biz tekshi yeyib olamiz, mush xamirning yuziga. Mana biz buni tekshi yeyib oldik. Endi biz buni to'xobkining gradusini 170 cc qo'yib, ostini ustini qizitib, o'tira qismi qo'yib buni 15 minut atrofida pishirib olamiz. Mana xonimlar, 250 gram seriq mayni soldik. Sara maymizning ustiga mana o'zimiz eritib tayyor qilgan 350 gram irisimizni qo'yib, buni ko'ptiramiz, xonimlar, ko'ptirib, mana shu tortimizdan qat-qatiga surish uchun ishlatamiz. Endi buni ko'ptirib mushunda holatga kelganda, mana biz abaytini qo'yib ishib qolgan 3 gram vanilya shakarini buni to'kimiz, to'kib aralashtiramiz. Bu tortniki shunchalik xushbo'roq va ta'mli chiqishiga yordam bo'ldi. Buni qayta ko'ptirish boshlaymiz. Mana xonimlar, biz iris bilan sariq mayni mushundaq ko'ptirib oldik. Ko'ptirib olgandan keyin
Ma pişirip tayyor koygan tort bolkimizniki çöğürlerini kesip çıkarıvatkandan keyin, muşuna kesip çıkarıvatkandan keyin bunu otlarını 2 parça kılıp büyüleyip 3 parça tort bolkisini 6 parça koyduk. Endi biz tayyor koygan şu tort bolkisinin üstüge mavu iris bilen serih mayının aralashmasini bir qur sürküyendan keyin onun üstüge yağ sepip zinnetleymiz. Şu tarafıyla bir-birisini çaplap 6 kat qilib chiqamiz. Mana birinchi kat tort bolkisini qo'ydik. Bunun üstüge iris serih may aralashmasini milab chiqamiz. Mana milab oldik. Endi bunun üstüge yağimizni bir qur sepib chiqamiz. Mana kızlar bu yangaqni to'g'rigan yang'imizni sepib chiqdik. Endi bunun üstüge yana bir kat qo'yib ikkinchi qatni qo'ygandan keyin ikkinchi qatning üstüge mushu irisimizni tashi surkaymiz. Iris bilan serih may aralashmasini tashi surkab chiqamiz. Mana iris surkab bo'lgandan keyin biz bunun üstüge yangaqlarimizni sepdik. Bu yangaqlarni sepib tayyor qo'ygandan keyin bunun üstüge yana bir qatni qo'yamiz. Yani iris serih may aralashmasini milaymiz. Onun üstüge yana yangaq sepimiz. Mush tariqada buni 6 qat qilib yasab chiqamiz. Mana qizlar biz 5 qatni surkab eng üstüge iris surkab bo'lgandan keyin bu yangaqni sepdik. Bu yangaqni sepib tayyor qo'ygandan keyin eng üstünki bir qatni bunun üstüge tort bolkisini düm kömtürüp qo'ydik. Endi bunun üstüge yana mushu iris bilan serih may aralashmasini tashi milab chiqamiz. Mana bezeklerimiz bitti. Endi benim muşuna qar şokoladlar bilen, baq şokoladlar bilen bezep nah qo'ysak bo'ldi, hanımlar. Bu naytishlik ve temlik bo'lgan, quvvatlik, yuqori energiyalik tortlardan bir türü bu. Ararsa, şu iris bilen serih may surgachga shunda hechlik chiqadi bu. Cho'mpuluqmi cho'na yaşanganlar bek yaxshi ko'rib yeydigan tortlardan bir türü.